Tumanda ishlab chiqarish sohasida ko'plab izchil ishlar olib borilmoqda. Ayniqsa bunday korxonalarni chekka hududlarda kadr ostlashi ayni muddaodir. Qamishovul fuqarolar yig'inida Murod inshooti mas'uliyati cheklangan jamiyatga qarashli Bekotex ham kuzatuvchilar e'tiborida. Bu korxona asosan paypoq ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Tuman hokimligi xodimlari hamda nuroniy jamg'armasi a'zolari bu korxonani yanada kengayishiga va albatta ishlab chiqarish hajmi bundan-da rivojlanishiga ishonch bildirishdi. Bu yerning ishga tushishi uyushmagan yoshlarning sonini kamaytirdi, ular ish bilan ta'minlandi. Qamishda yana bir ishlab chiqarish hajmi ancha yuqori bo'lgan korxona o'z ish faoliyatini boshlagan. Musaffo farm zavodi bir kunda 500 ming, yiliga esa 150 million dona shpris ishlab chiqarishi nazarda tutilgan va bu zavod mahsulotining yarmini chet davlatga yo'naltiradi. Loyiha qiymati 1 million 800 ming AQSh dollariga teng. 80 kishilik ish o'rni yil oxiriga borib 150 nafarga yetishi shubhasiz. Navbatdagi manzil Paxtachovul fuqarolar yig'inining 3.185 gektar maydonida barpo etilgan to'rtkul shisha idishlari mas'uliyati cheklangan jamiyatdir. Mutasaddilar ham bu korxonani diqqat bilan kuzatib, har bir bosqichiga e'tibor berishdi. Kuniga 60 tonna shisha idishlari ishlab chiqariladigan bu korxona 3 smenada ish olib boradi. Asosan ayol-qizlar ishga jalb qilinganligi tashrif buyuruvchilarni yanada quvontirdi. Shu kun doirasidan o'rin egallagan yana bir inshoat mavjud. Tomat pastasi tayyorlanadigan zavod ham mutasaddilar nazaridan chetda qolmadi. Oktyabr oyida tuman hokimligiga
ariza bilan murojaat qilganmiz. Arizamizni inobatga olib, mana shu joyni ajratib berib, mana shu joyni tashkil qilganmiz. Hozirgi kunda mana shu Xitoy davlatidan 95100 dollarga 7% kredit olib, mana shu uskanalni olib kelib o'rnatganmiz. Darhaqiqat tasvirlarda ko'rganlaringiz To'rtko'l tumanining turli burchaklarida qadr ostagan. Aytish joizki, bunday sanoat sohasida olib borilayotgan ishchil ishlar tumanning ishbilarmon, tadbirkor insonlarning mehnatlarini yuzaga chiqardi. Mingdan ortiq aholi istiqomat qilayotgan To'rtko'lda dehqonchilik va chorvachilik sohalari keng rivojlangan. Tumanda keyingi yillarda kichik biznes va tadbirkorlik subyektlari ham rivojlanmoqda. Sut mahsulotlarini qayta ishlash va qadoqlash sexi faoliyatiga hali ko'p vaqt bo'lmadi, lekin bu yerda ishlab chiqilayotgan mahsulotlar allaqachon bozor rastalarida o'z o'rnini topgan. Oldin chorvachilik bilan shug'ullanganmiz. Bankdan 184 000 so'm kredit olib, mol uchun Kep açtı. Türkiye'de 5 adam 2 orumuyla temirlendi. Nefakat prezidentimiz diye. Bunun için bank adamlarına, hakimiyet adamlarına 3 millet taşlarımızı bildirelim. Kelesi kuda kalasa miyaz kombinatlarını kurmak için. Kalbasi siyahlar, kandalatçılık. Şu arkalı yine de 2 orumu yine köpeğiydi. Bankdan imtiyozli kredit olgan holda tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'ygan hamyurtimiz ko'plab mahalladoshlarini doimiy ish o'rni bilan ham ta'minlagan. Kelgusida esa mahsulot turlari bilan ish o'rinlarini ham ko'paytirish niyatida. Hey!